Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgiday o'zining eng qiziqarli va bir-birini takrorlamaydigan ma'lumotlaringizga siz sevgan kanal turfa olam. Amerikaning Ohio shtatiga qarashli Chagrin Falls shaharchasida istiqomat qiladigan 17 yoshli Sara Woods ismli qiz 1992 yilda shu shaharchada yashaydigan Bill Craxton bilan yaxshi niyatda tanishib qoladi. Aniqrog'i, Korea Bill Sara ishlaydigan kafega tez-tez kirib turadi. Uni yolg'izligini bilgan Sara shundayligicha Koreyaga bir muddat mehribonlik qiladi. Odamgarchilik yuzasidan albatta. Bill Craxton 82 yoshida bu olamni shifoxonada tark etayotib, o'zining borbudini Sara nomiga meros qilib qoldiradi. Ming afsuski, Saraning bundan xabari bo'lmaydi. Osmondan tushgan meros haqida esa Saraga advokat xabar beradi. Buni tasavvur qilish uncha mushkul emas albatta, ammo Sara o'zining mehribonchiligi uchun diqqat qilamiz. $500,000 miqdoridagi pulga ega bo'ladi. Ya'ni Koreya Saraga $500,000 meros qoldiradi. Xuddi shunga o'xshagan osmondan tushgan merosga o'zi bilmagan holda ega bo'lib qolgan kishilar haqidagi eng antika ma'lumotlarni sevgan kanalingiz Turfaollam hozirgi roligida sizning e'tiboringizga taqdim qiladi. Marhamat, tomosha qilish sizdan, ma'lumot esa har doimgiday bizdan. Bu quvonchli bir vagon pullarga boy voqea 2008 yilning 5-dekabr kuni Moldovaning Komrat shahrida sodir bo'lgan. Shu shaharda yashaydigan Sergey Sujik 1998 yilda onasining akasini qidirib topadi va uning oldiga Berlinga xabar olgani boradi. Oradan 10 yil o'tib esa Berlindan tog'asining advokati unga qo'ng'iroq qilib, tog'asini Everestning narigi tomoniga ketganligini va uning merosini kelib olib ketishini aytadi. Bundan hayron bo'lgan Sergeyjon o'zi borishimga arziydigan pulmi deb tog'asining so'nggi talagini ijro etuvchi advokatdan so'raydi. Advokat bo'lsa, unga marhum tog'ajonidan $950,000 emas, yevro qolgani haqida xabar beradi. Bu yog'ini endi bemalol tasavvur qilishingiz mumkin. Sergeyning o'zi o'sha paytlarda uni iziga tushgan ommaviy axborot vositalari xodimlariga "Menga bu pullarning aslo keragi yo'q. Men nima qilaman ularni?" degan. Biroq shu paytdan keyin na Sergeydan darak bor, na pullardan. Lekin masalaning oxiriga yetishni istab, bir qidirib ko'rgandik, buni qarangki, Facebook ijtimoiy tarmog'ida Sergeyjonni topdik. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda u Moldovaning shu hali biz aytgan Komrat shahrida yasharkan va shu yerda radioda ishlarkan. Bu ma'lumot oldingilaridan ham kulguli, ham qiziqarli bo'ladi, bunga ishonamiz. 1853 yilda Kanadada tavallud topib, 1926 yilning 31-oktyabr kuni shu mamlakatning Toronto shahrida vafot etgan advokat va o'z davrining eng ishbilarmon, qolaversa omadli tadbirkori Charles Vince Miller bu dunyo bilan vidolashayotib, advokatiga hamma mol davlatini u o'lib ketgandan 10 yil keyin Kanadadagi eng ko'p bolali ayolga berishni vasiyat qiladi. Shundan keyin Kanadada balki ishonmassiz, ko'p tug'ish bo'yicha ayollar o'rtasidan marafon boshlanib ketadi. Buni qarangki, 10 yillik marafonda bir emas 4 ta ayol 9 ta farzand tug'ib g'olib bo'lgan va ularning har biri o'sha paytda $750,000 pul olgan ekan. Bu pul esa nafaqat o'sha davr uchun, balki hozir ham yaxshigina qiymatga ega, buni bilasiz. Shunday qilib, Charles Miller o'zi bilmagan holda o'lib ketgan bo'lsa-da, 36 ta farzandning otasiga aylangan qo'ygan. Charles Millerga o'xshagan kishilarning ko'payib ketishini tilagan holda roligimizga xotima yasaymiz. Turfa olamda qoling. Siz kutmagan ma'lumotlar haqiqatdan hali oldinda.